Assalomu alaykum kanalning qadrli obunachilari va kanalning yangi a'zolari. Agar kanalning yangi obunachi bo'lsangiz, unda podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib eshikdan chiqmasin. Har doimgi videoni kuzatib boradiganlar videoga like, videoning oxirida esa o'z fikringizni qoldiring. Siz qanaqa yo'nalishda yoki qanaqa qilib men sizga ko'rsatib bergan narsamni qila olasizlar. Ko'p savollar kelyapti. Shu hamma so'rayapti, Photoshop qanaqa qilib ruschadan inglizcha, inglizchadan ruscha qilish so'rashyapti. Shuning uchun men ham bitta video rolik qo'ymoqchiman. Kim mendan so'rasa, videoga silka tashlab yuboraman yoki kanaldan o'zingiz ko'rib bila olasizlar. Endi men sizlarga Adobe programmalarini o'rgatganim uchun shu videoni chiqarishga qaror qildim. O'tkazib olmaslik uchun qo'ng'iroqcha va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yish ishdan chiqmasdan. Chunki keyingi videolarimni o'tkazib olishingiz hozir sizlarga ko'rsatib berish uchun mana sizlarga hozir ko'rsatib berish uchun Photoshopga kirib olamiz. Birinchi mana Photoshopga kirib oldik. Mana Photoshopda ko'ryapsizlar, menda hammasi ruschada yozilgan. Mana fayl, redaksiyon, изображение, slow, text. Mana hozir uni to'g'irlash uchun hozir sizlarga ko'rsatib berdim. Shu menda hozir ruscha turibdi Photoshopim. Mana hozir endi Photoshopdan chiqib ketamiz. Keyin kiradigan joyimizda Photoshopda qaysi papkaga ustanov qilgan bo'lsa, shu yoqqa kiramiz. Mana Photoshop faylga kirib olganimizdan keyin mana Photoshop turibdi. Photoshop faylga kirib olgandan keyin locals degan papka bor. Shu yoqqa kirib olamiz. Mana bu yerda tilla turibdi. Mana bizda ruscha turibdi. Mana ruschaga kiramiz. Mana bu faylga ahamiyat beramiz. Ko'pincha mana TV10.428 Photoshop ru. Mana ruscha. Mana shuni переименовать qilamiz-da. Mana interfeysi mana ruschada turgan bo'lsa, alt bilan shift bosib turib inglizchaga o'tkazib turib, black deb yozamiz. Mana black deb yozamiz. Mana endi Photoshopga kiramiz. Mana shu ahad bersanglar bo'ladi, shu inglizcha yozilgan mana reading reference deb shu inglizcha ochilyapti Photoshopimiz. Mana shu inglizcha o'qib qoldi. Mana file, edit, image, layer, tab, okno, Windows 3D mana interfeysi shu inglizcha o'qib qoldi. Endi bu inglizchani qanaqa qilib yana ruschaga qaytarish? Yana xuddi shu ahvol. Mana shu faylga kirib turib, endi bilasizlar, jostki klaviatura bor, Ctrl+Z-ni bossak, xuddi shu ahvoliga qaytadi. Mana TV10.428 ga qaytadi. Mana endi yana Photoshopga kiramiz. Mana shu ochilishi ruscha mana initializatsiya deb ruscha ochilyapti. Mana Photoshopimiz yana ruscha ochildi. Mana fayl, redaksiyon, изображение, slow, seleniya. Endi bir xilla Ctrl K ni bosib turib, ham interfeysni chiqarib oladi. Mana shu yerda ham to'g'rilasa bo'ladi. Endi bu yerda papkalarning ichidan qidirib o'tirgandan ko'rasa, sizlarga osonroq variantini topib berdim. Videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agar videom sizlarga yoqqan bo'lsa, yana like, podpisatsiya, kommentariy, o'z fikringizni qoldiring va do'stlar bilan ulashing. Chunki sizlar har bitta obunachilarni ko'payurgan sari menga sizlar motivatsiya berasizlar. Ko'proq shunaqa qiziqarli, foydali videolar olishga harakat qilaman.